Assalomu alaykum. 19-mavzuga doir nisbatan qiyinroq bo'lgan masalalar yechimi bilan tanishamiz. Xo'p, demak 55-masala. Quyidagi to'g'ri to'rtburchakning bo'yalgan qismlari o'zaro teng bo'lishi uchun o'ng tomondagi to'rtburchakning nechta katagini bo'yash kerak deyapti. Demak, birinchi chap tomondagi to'g'ri to'rtburchakka qaraymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bu yoqda 4 ta. Jami 6 kira 4, 24 ta. 24 ta katagi bor. Shundan nechtasi bo'yalgan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 24 tadan 16 tasi bo'yalgan. Buni qisqartirib qo'yamiz. Surat va mahrajini 8 ga bo'lsak 2, mahrajda 3 qoladi. Ya'ni 3 dan 2 qismi bo'yalgan. Demak, mana buni ham 3 dan 2 qismi bo'yalish kerak. Demak, sanaymiz, bu yerda nechta katag bor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 6. Jami 36 ta katag bor. Shu 36 ta katagini 2 taqsim 3 qismi, ya'ni 3 dan 2 qismi bo'yalish kerak. 3 dan 2 qismi topishimiz uchun 3 ga bo'lamiz, 2 ga ko'paytiramiz. Shunda 24 ta katag bo'yalishi kerak ekan. Keyingi 56-masala. Agar tengsizlikning o'ng tomonidagi kasr to'g'ri kasr bo'lsa, x ning nechta turli natural qiymati bor? E'tibor beradigan bo'lsanglar, mana bu yerda mahrajlari har xil. Shuni bir xil qilishga harakat qilamiz. 210 taqsim 300 ni qisqartirishimiz mumkin yoki buni ko'paytirishimiz mumkin. Qisqartirganimiz yaxshiroq. Surat mahrajini 10 ga bo'lsak 21 taqsim 30 bo'ladi. Yana surat va mahrajini 3 ga bo'lsak, mana bu yerda 10 ga bo'ldik. 3 ga bo'lsak 7 taqsim 10 bo'ladi. Endi mana mahrajini 20 qilishimiz uchun surat mahrajini 2 ga ko'paytiramiz. Shunda 14 taqsim 20 degan javob chiqadi. Endi mana bu kasr katta, 14 taqsim 20 dan katta bo'lish uchun x o'rniga 15 qo'shishimiz mumkin, 16 qo'shishimiz mumkin, 17, 18, 19, 20, 21, 22 va hokazo cheksizlikkacha sonlar qo'yishimiz mumkin katta bo'lish uchun. Lekin bizga aytayaptiki, o'ng tomondagi kasr to'g'ri kasr. To'g'ri kasr bo'lish uchun mana bu x 20 dan kichkina bo'lish kerak. Demak, 20, 21, 22 va dalchi yog'i olmaymiz. Demak, 15, 16, 17, 18, 19 x o'rniga 5 ta qiymat qo'yishimiz mumkin ekan. Xo'p, keyingi masala 57-masala. 120 santimetrlik tasmaning old tomoni faqat qizil rangda. Mana. Orqa tomoni esa yashil va sariq ranglardan tashkil topgan. Mana bu yashil, bunisi sariq. Buni orqa taraf. Bu orqa tarafi qizil. Demak, bitta oldi, bitta orqa tarafi ko'rsatilgan bu yerda. Ikkalasi bir xil o'lcham. Bunda tasma orqa tomonining 15 dan 7 qismi yashil rangda deyapti. Demak, birinchi mana bu 120 ni 15 dan 7 qismini topamiz. 15 ga bo'lib 7 ga ko'paytirsak 56 cm chiqadi. 15 ga bo'lsak 8, 7 ga ko'paytirsak 56. Sariq 56 cm ekan. Demak, yashil 56 cm ekan. Sariqni topishimiz uchun 120 dan 56 ni ayirib tashlaymiz. 120 dan 50 dersak 70, 6 ni ayirsak 64 cm bo'ladi. Endi Ilyos tasmaning orqa tomonidagi yashil rangli sohasini 7 dan 2 qismini, sariq rangli sohasini esa 8 dan 3 qismini old tomoniga bukladi. Demak, mana bu yashilni 56 ni 7 dan 2 qismini bukladi. 7 ga bo'lib 2 ga ko'paytiramiz. 56 ni 7 ga bo'lsak 8, 2 ga bo'lsak 16. 16 cm-ni orqaga bukladi. Mana bu 16. Xo'p. Endi sariq rangli qismini esa 8 dan 3 qismini. 64 ni bo'lamiz 8 ga ko'paytiramiz 3 ga. 64 8 ga bo'lsak 8 ko'paysa 24 cm-ni old tomonga bukladi. Mana bu 24 cm. Shunda jami 120 cm-lik tasma, 120 cm tasma. Mana bu 16 cm oldiga buklandi, 16 ga qisqardi. 24 cm oldiga buklandi, yana 24 ga qisqardi. 120 dan 16 ni ayirsak 104, 104 dan
4 ta ayirsak 100, 20 ni ayirsak 80. Demak, uni o'lchami 80 sm bo'lib qoldi. Bizga so'rayapti, mana bu so'roqni top deyapti. Jami 80, mana bu 16, mana bu 24 bo'lsa, so'roqni topishimiz uchun 80 dan ayirib tashlaymiz 16 qo'shilgan 24 ni. 80 dan ayiramiz 40 ni. Natija 40 sm degan javob kelib chiqadi. Keyingisi 54-masala. Quyidagi ko'rinishdagi qisqarmas to'g'ri kasrlar sonini toping deyapti. Bunda a natural son. Demak, biza a ni o'rniga 1 dan boshlab toki 19 gacha sonlarni qo'yishimiz mumkin. To'g'ri kasr bo'lishi uchun faqat bu yerda qisqarmaslik kerak. Demak, birinchi 1 qo'yishimiz mumkin, 2 ni qo'ya olmaymiz. 20 bilan 2 2 qisqaradi. 3 ni qo'ya olmaymiz. Mana bu yerda birorta ham juft son qo'ya olmaymiz, chunki juft son bilan 20 doim 2 ga qisqaradi. 3 qo'yamiz. 5 ni tekshirsak 5 bilan 20 ham qisqaradi, qo'ya olmaymiz. 7 qo'ya olamiz, keyingisi 9 qo'ya olamiz, keyingisi 11, keyingisi 13, 15 ni qo'ya olmaymiz. 20 bilan 15 5 ga qisqaradi. 17, 19 bo'ldi. Demak, 3 8 ta. A ni o'rniga 8 ta son qo'yishimiz mumkin. Demak, kasrlar soni ham 8 ta bo'ladi. Keyingi misol 53-misol. Quyida berilgan ifoda natural son bo'lsa, kvadratning eng kichik qiymatini top deyapti. Demak, 241 ga kvadratni qo'shsak, chiqadigan natija 15 ga bo'linar ekan. Demak, buni qulayroq topishimiz uchun 241 ni birinchi bo'lib 15 ga bo'lamiz. 24 ichiga 15 bitta bor. 91 ichiga 6 ta bor. 90 ayirsak 1 qoldik. Demak, mana bu yerga 1 qoldi. Demak, 1 ga nechini qo'shsak 15 ga bo'linadigan son bo'ladi? 14 ni. Demak, mana bu kvadrat o'rniga eng kamida 14 qo'ysak, natija 15 ga bo'linadi. Tekshirib ko'ramiz. 241 ga 14 ni qo'shsanglar 255 bo'ladi. Shuni 15 ga bo'lamiz. Bittadan beramiz 15, 105 ichiga 7 tadan beramiz. 105 bo'ladi, bo'linadi. Demak, natural son chiqadi javob. Keyingisi 52-masala. Quyida berilgan sonlar oqida AB kesmasining uzunligi 3/11 ga teng. Demak, bundan xulosa qilishimiz mumkin. Mana bu 11 bo'lgani uchun 11 ta bo'lakka bo'lingan degan xulosani berishimiz mumkin. Mana bu yerda 3 ta bo'lak bo'lgani uchun umumiy 3/11 bo'lgani uchun, demak, har biri 1/11, 1/11, 1/11 dan ekan. Demak, A nuqtaning koordinatasi top deyapti. Bu 1/11, 1/11, 1/11, 1/11 bo'lib ketaveradi. Ya'ni har bir oraliqdagi kesma 1/11 ga teng. Demak, mana bu 1/11 bo'ladi. Shunda bu 2/11 bo'ladi, bu 3/11, bu 4/11 bo'ladi. A ning koordinatasi 4/11. Buni topsak, 5, 6, 7/11 deb yozib qo'ysak bo'ladi. Bizga A ni so'ragani uchun javob 4/11 ekanligi kelib chiqadi. Xo'p, uy ishidan 60-masala bilan tanishamiz. Xo'p, 4-A sinfda 24 ta o'quvchi o'qiydi. O'quvchilarning 3 dan 2 qismi qiz bola. Demak, boshladik. Bir boshdan boshlab ketaveramiz. 3 dan 2 qismi qiz bola bo'lsa, 3 ga bo'lamiz, 2 ga ko'paytiramiz. 3 ga bo'lsak 8, 2 ga ko'paysak 16 ta qiz bola bor. Bundan xulosa qilishimiz mumkin. Jami 24 ta o'quvchi-ku. 24 ta 16 ni ayirsak 8 ta o'g'il bola bor. Bo'ldi. Ma'lumot katta bo'lgani uchun mana bu ma'lumotdan foydalanib bo'ldik. Bizga kerak bo'lmaydi endi bu ma'lumot. Xo'p, bu o'quvchilarning har biri quyidagi muzqaymoqlarga buyurtma berishdi. Bu ma'lumot ham kerak bo'lmaydi endi bizga. Buyurtmalarning 4 dan 1 qismi qulub nayli. Demak, jami 24 ta buyurtmani 4 dan 1 qismi qulub nayli. 4 ga bo'lib 1 ga ko'paytirsak 6 tasi qulub nay. Mana bu 6 ta qo'yaylik, mana bu yerda 6 ta ekan. Keyingisi 3 dan 1 qismi qaymoqli. 3 dan 1 qismi qaymoqli. Qaymoqli mana bu. 3 dan 1 qismi qaymoqli bo'lsa, 24 ni 3 ga bo'lib 1 ga ko'paytirsak 8 tasi qaymoqli bo'ladi. Demak, 6 ga 8 ni qo'shsanglar 14, jami 24 ta bo'lishi uchun shokoladlilar 10 ta bo'ladi. Bundan ham foydalanib bo'ldik mana.
Shuningdek, shokoladli muzqaymoqlarga faqat qiz bolalar buyurtma bergan. Shokoladli muzqaymoqlar jami 10 ta, qiz bolalar esa 16 ta. Demak, 10 ta qiz bola buyurtma bergan bunda, hali yana 6 ta qiz bola turibdi bizda. Xo'p, tushundik buni. Va hech bir qiz bola qulupnayli muzqaymoqqa buyurtma bermagan. Demak, qulupnayli muzqaymoqqa buyurtma bermagan bo'lsa, qaymoqli muzqaymoqqa buyurtma bergan bo'ladi. Demak, mana bu yerda 6 ta qiz bola qaymoqliga buyurtma bergan bo'ladi. Demak, ikkitasi qolib ketdi bizga hali. Xo'p, demak, qiz bolalar hammasi nimaga buyurtma berganini topdik. Endi o'g'il bolalar buyurtmasining umumiy narxini topyapti. O'g'il bolalar 8 ta. Demak, mana bu yerda 6 ta qulupnayli va 2 ta qaymoqli, jami 8 ta muzqaymoq qoldi. Demak, qulupnayli muzqaymoqlar 3 kara 6, qaymoqli muzqaymoqlar 5 kara 2. 3 kara 6 18, 5 kara 2 10. Jami hisoblasak $28 bo'ladi. O'g'il bolalar buyurtmasining umumiy narxi. Keyingisi 8-misol. A taqsim 12 to'g'ri kasr, 23 taqsim b noto'g'ri kasr bo'lsa, A ko'paytirib bning eng katta qiymatini topyapti. Demak, A ni o'rniga 1 dan boshlab 12 gacha bo'lgan sonlar qo'yishimiz mumkin. B ni o'rniga esa 1 dan boshlab 23 gacha bo'lgan sonlar qo'yishimiz mumkin. Demak, A ning katta qiymati 12, B ning katta qiymati yo'q. A ni o'rniga mana bu mahraj 12 bo'lgani uchun 1 dan 11 gacha bo'lgan sonlar qo'yishimiz mumkin. B ni o'rniga 1 dan 23 gacha bo'lgan sonlar qo'yishimiz mumkin. Demak, A ning katta qiymati 11, B ning katta qiymati 23. Shu ikkalasini ko'paytir deyapti. Ko'paytirib qo'ysak 23 jami 3 5 2. 253 degan javob chiqib keladi. Bu bizda B javob. Keyingisi 10-masala, shaklning qanday qismi bo'yalgan deyapti. Xo'p. Birinchi bo'lib, shaklda nechta katak bor? Mana bu tomonda 3 ta, bu tomonda 6 ta, jami 3 kara 6, 18 ta katak bor. Shundan nechtasi bo'yalganligini topishimiz kerak. Xo'p, qaraylik. Mana bu yerda mana bularning 4 tasini alohida sanashimiz tushunarli. Alohida sanasak bo'ladi. Lekin mana bu yerda har bittasini bitta-bitta qilaman desam ham juda chalg'ib ketasizlar. Shu sababdan sizlarga boshqacharoq qilib o'taman. Mana bu to'g'ri burchakka qaraydigan bo'lsanglar, mana bu to'g'ri burchakka qaraydigan bo'lsanglar, mana shu yerda uchburchaklar nechta katagini egallayotganligini topishimiz uchun jami kvadratchalar soni bu yerda 12 ta, uchburchak bo'lgani uchun shu 12 ning yarmi bo'ladi, ya'ni 6 ta bo'ladi. Bo'ldi. Mana bu 7, 8, 9, 10 ta bo'ladi. Shunda shaklning 18 dan 10 qismi bo'yalgan. Buni surat mahrajini 2 ga bo'lib qo'ysak 5 taqsim 9 qismi bo'yalgan, ya'ni A javob bo'ladi. Demak, mavzuga doir qiyin misollarni tushuntirishimiz shundan iborat edi. O'quvchilar imkon boricha qiyin savollarni ko'proq o'ylash kerak. Shundan keyin yechim ko'rsatgan yaxshi va foydali bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.